Joriy yilning 11-oktyabr kuni soat 05:45larda Qamchiq davoni Pop tumani hududidan o'tgan A373 avtomobil yo'lining 266-kilometrida 1996-yilda tug'ilgan haydovchi o'ziga tegishli bo'lgan Toyota Prado rusumli avtomobilni Toshkent vodiy yo'nalishida boshqarib ketayotib, yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tish maqsadida to'satdan yo'lning qatnov qismiga yugurib chiqib yuborgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada 1997-yilda tug'ilgan piyoda olgan og'ir tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan.